Assalomu alaykum barcha tuzumsizlar, yangi epizodimizga xush kelibsizlar. Xo'p, bugungi epizod sal boshqacha bo'ladi, chunki bugun men hech qanaqa Yevropa yoki ishlash, yashash, shunaqa narsa to'g'risida gapirmayman. Bugun men sizlarga Jamshid degan og'aynim kino otu, TikTokerlar haqida o'shani backstage'lardan lavhalar, epizodlar ko'rsatib boraman. O'zingizlar misol uchun kinoni qanaqa olishni bilmaydiganlar ko'rsa, o'zi uchun ozgincha bo'lsa ham informatsiya, kino mana qolinar ekan degan ozgincha tushuncha paydo bo'lishi uchun bu videoni tayyorlashga qaror qildim. Xudo xolisi ko'rib baho beringlar. Boshladik. Xo'p, bu qizimiz mana kinodagi partnyorlarimdan biri. O'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men ismim Mahzuna. Mahzuna. Elvina rolidamiz hozircha. Endi zombi obrazida. Yorqin kiyimlar kiymaydi o'zi. Demak, kinodagi rolingiz hayotdagi aniqingizdan, xarakteringizdan yoki Otabek siz budga chiqdingizmi? Ha, mana shu. Jamshiddan shotdi. Jamshid bilan Otabek shotdi, ha? Ha, shotdi biz, aka. Yaxshi. Biz hozir joylashayotgandik, hali shunga. Bo'lmasa Mardonga berdim bitta pulni. Bo'ldi, bo'ldi, aka, bemalol. PlayStation 5 ekanmi? To'g'ri. Aka qalay ketyapti? Mana boshlab oldik. Sekin-sekin joylashyapmiz. Elvinaga qaytadigan bo'lsak, sog'lom chala qolib ketdi. Xo'p, kinodagi mana bu o'ynayotgan rolingiz Elvina roli qanchalik hayot degani qiziga tushadi o'z xarakteringizga? Boshda 52 yillik tushadi. Lekin undan yaxshiroq odamman men. Homilador bo'lib qolganman. Tarbiya beraman. Bal, xo'p, rahmat. Sekin mana bu partnyorlarimdan biri, ismingiz nima bo'ladi? Anaqada kinoda qanaqa rolda chiqasiz? Jo'lon. TikToker Qashqadaryodan. Aha. O'zini orzusini amalga oshirmoqchi bo'ladi, lekin TikTok uniki emas. Bo'lay seriozli narsalarga qiziqadi, Vine, Instagramda blog yuborish. Lekin TikTokda случайно знаменитый болып қалады. Ва мәжбүрлікте мына шындай сочыны бояп, мына шындай образға кіріп, вынужденно живет TikTokером стал. Окей, рахмат. Хоп, дальше давам етамыз. Бу мені кинодегі анықы партнерларымнан. Хоп, кинода сізді қанақы хозыр ощущениелі киноге алдын түшкенмісіз? Да. Тушканман, тушканман. Тушканман. Хоп, бу кино нимаси билан ҳозир азинча бўлса, мунда фарқ қоттими ёки қанақадир бу томонга ўтиб олайчи, чути. Сочингиз бўяш ватдими? Ҳа, нимаси билан сал ана қотди бу? Нарса фарқ қотди. Фарқ бундан авал фақат злодейлан ўйнаган. А. Бунақа характеримга мутлақ тескари. Хоп, ролда ўйнаган. Ролингиз қанақа бу анақада? Шорт филмда? Исми Алло. Ага. Udachnik, judayam omadli. Aha. Bundan avvalgi anu Javlon degan personajni ustidan kuluvchi. Urush qolamiz akasida kinoda. Har doim buni ustidan kulaman. Har doim. Qiziqarli personaj. Aha. Ko'rib baho berasizlar xudo xolisa. Da. Biz syomka qotgan uyda hali ham anu hali bitmagan ishlar bor ekan. Mana okalarimiz harakat qilishyapti. 1 minut derazadan beraylar. Xo'p. Bular ham anunda ko'rgandinglar, bizani foto anaqa shootingimizni backstage da ko'rgan opamizni. Qalay ashyonlar opa hozircha? Zo'r, bu ham zo'r. TikTok house. Aha. Judayam zo'r topishdi. Tabriklaymiz, rahmat. Xudo shunday ishlagan bilan turib, judayam zo'r ishlashdi. Kechasi bilan uxlamasdan mana jon kuyatib turib, yig'lab o'tiraman. Sevinch. Bu bola kino rejissyori Jamshid Narzuqulov. Xo'p, tarish davom etamiz. Me'morimizni o'tib ketdik. Xo'p, darsi kostyumlar bo'yicha opamiz shug'ullanadilar. Ko'rgandinglar, anunda. Mana protsess dojnik pokaz. Ma ruscha yaxshi gapira olmayman-da. Normalmi? Shu uchun
Var var. Bu mana bu xona, karochi men o'sha o'ynayotgan roldagi qahramonning xonasi bo'ladi. Geroyi xonasi bo'ladi. Jeko obrazini anaqasi bo'ladi, xonasi bo'ladi. Mana mana bu. Anunda fotosyomka qilganmiz edi. Olingan suratlardan bittasi. Xo'p. Hatta yorib qo'yishdi, yonmas lekin. Ancha ish qilingan, mehnat qilingan. Yapyo, bolaga. Bizim ikinci günümüz başlandı. Benim çocuğum bu yere geldi. Onun için korkunç bir otama. Bakalım ben sahnem olmamızı. Bize de svet yok. Welcome to Uzbekistan. Ko'rishingiz mumkin, mana bitta bizani koridorda olinadigan sahna bordi, o'sha yerda bizani rasmda bo'ladi. Sizlarga bitta ko'rsataman. Bu rasmda bizlar tipar 1 millionga chiqqan bo'lamiz TikTokda. Shuni nishonlaymiz. Xo'p, kimlardir rolga tayyorlanish bilan menga o'xshab, hatto men ssenariyim. Bunadigan sahnamni nimasi? Xo'p, kimlardir ovqat qilish bilan. Xo'p. O'rta rejissor Jamshid. Alo. Jovlon va Bibi. Wow. 15 minut bemalos. Bu da mı? 15 var ya. Hop, otaqsin. Buradan boshlaymiz. Qalay ketdi Sevinch? Ashyenlar qanaqa? Chotki. Ha, rahmat. Make-up chopamizdan. Zo'r gap yo'q. Hammini o'zgartirib o'tiribman. Bularni qari, bularni mana ko'kla Barbi sizni. Ha, meniki eng o'xshamagani meniki. Eng zo'ri. Siz patishni bo'lganlar, to'g'rimi? Bularni Otabek podpischiklari. Ha, deb like deb yozinglar YouTube kanaliga. Poddershka qilinglar. Yo, aslida obrazlarga juda ham mos. Kutinglar premyeraga, xudo xolasa. Premyerasi qachon o'zi? Yo, şu an sana bir şey yapamıyorum.